كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalamu alaikum hürmetli qarindoshlarım. Hammalarının ushbu ulug' juma kunlari muborak bo'lsin. Allah Taala bu ulug' kunda hammamizning qilgan ibodatlarini qabul qilsin, duolarimizni ijobat qilsin. Allah Taala hammalarni sog' salomat va xotirjam qilsin. Bugun biz Allohning izni bilan Fajr surasining 17. ayetidan 20. ayetigacha bo'lgan ayet-i kerimelerinin tefsirini okuyuz. Allah Teala ötken hafta okugan ayet-i kerimelerde Allah Teala bir bendige izzet ikram kılıp onunla nimet verip onu aziz kılsa o bende Rabbim beni aziz kıldı, beni hürmetli kıldı çünkü ben bu şununla haklık edim deydi. Ve Allah Teala bir bendenin ki rızkını tar kılsa, onu kembegal kılsa, o çağda Rabbim beni harledi, beni hor kıldı, beni taşlıvattı deydi. Bu doğru emas. Bunda deyiş doğru emas. Allah Teala'nın bir bendige nimet bergenligi, onu aziz kılganligi, onu yaxshi ko'rganligining ya onu hurmatlaganligining alomati va bir bandani kambag'al qilganligi, onu yomon ko'rganligining, onu xohlaganligining alomati emas. Bu dunyodagi hayot hammasi sinoq. Allah Teala bandalarni sinash uchun ashundoq ba'zilarni kambag'al qiladi, ba'zi fakir kılıdı, bazı bay kılıdı, bay olan çağda Allah Teala'ya şükür kılış, fakir miskin bolganda sabr kılış diyen okşaş imtihanlar bilen sınaydı degen idi. Hem de o yukarılarının ki degen gepinin hatalıkını, undaq emasligini bayan kılgan idi. Bugün ki okuyutkan ayet-i kerimelerde o gapdan ziyade iş hareketteki hatalıkını insanların ki iş hareketindeki yaman kılıklarını, yaman işlerini bayan kılıp biz müminlerini agahlandırır Allah Teala. Şundaktaydı. Estağfirullah. Kella bella tukrimunel yatim. Sizlarning o yuqoridagi so'zinglar to'g'ri emas, undaq deyishinglar to'g'ri emas. Balki, ya'ni sizlarning yuqoridagi gapdanmi bak xatoliginglar, o gapdanmi yomon ishinglar, harakatinglar shuki la tukrimunal yatim. Yetim yesirlarga yaxshilik qilmaysizlar. Yetim yesirlarni hurmatlaysizlar. Yetim yesirlarning ki beşidin sılap, ularning ki qandaq ihtiyacı var, ondan haber almaysizlar. Yetim yesirlarning ki ihtiyacını, hacetini qamdamaysizlar. Bu en yaman cemiyetteki en yaman işlerden biri. Cemiyette, etrafımızda bazen aşındaq ata-anasından küçük qilib qolgan bolalar oludu. Ata-ana dadısı xosatan ba'zi vaqtida kasallikdan vafotlab ketadi. Bo'libmi islom davlatlarida vatanni qo'g'dash uchun, millatni qo'g'dash uchun
dinni qo'g'dash uchun Alloh yo'lida jihad qilib shahid bo'lib ketadi. Ularninki narisida kichik bolalar qolib qoladi. O bolalarga qaraydigan adam yo'q. Hozir masalan Turkiyadagi o'xshash bizningki Uyg'urlarning beshiga kelgan, ota-onasi vatanda qolgan, uşaq bolalari sirtda qolib qolgan, shundoq faqir miskin bo'lib qolgan, ota-onasidan ayrilib qolgan yetimlarga o'xshash kishi bo'ladi. Mushundoq yetim yesirlarninki din xabar ilib, uning ahvoli qandaq, ularning birasi ehtiyoji bormi, turmush ahvolini qamdab ketyapti, nima bilan qamdayotdi deb ulardan xabar tepib, agar ehtiyoji bo'lsa, qo'limizdan kelishicha uning ehtiyojini qamdash, agar qo'limizdan kelmasa, qo'lidan keladigan kishilarga xabar berib, "Ma'u bichora bundoq bo'lib qopti" deb unga hojatini kishilarga yetkazish lazım. Sizlarninki yomon ishinglar, mush ishni qilmaysizlar, yetim nesirlarga beshini silab, ularga yordam qilib, ularni hurmatlamaysizlar deydi Alloh taolo. Va la tahadduna ala ta'amil miskin. Miskinlarga, faqirlarga, namratlarga, ojiz bechoralarga taam berish uchun bir-biringlarni targ'ib qilmaysizlar, bir-biringlarni qiziqtirmaysizlar, o'zinglarga bermaysizlar, birlaydigan qo'liga bor kishilarga yordam qila oladiganlarning qishig'i berib, "Ma falonininki miskinkan, namratkan, ehtiyoji bor ekan, o'shaning bir yordam qilib qo'ysizlar" deb yordam qila oladigan kishilarga xabar berib, yordam qilishga targ'ib qilmaysizlar. Özanglar yap, özanglar içip, özanglar bay yaşap, özanglarınkinden oylaysızlar. Etrafında kişiler açlıktan ölevatamdı, kandak kıyınçılıklarını tatıvadıdı. Bunun din karınlar yok. En yaman işinler bana muşum. Ve te'kulûne turâse eklellemâ. Ve miraslarını ata-anamızdan qalğan, urug' tuqqanlarimizdan qalğan miraslarni halal haram demasdan ha deb yeysizlar. Yersizlar. Yani bir ata-onadan vafot bo'lgandan keyin uning mirosi qoladi, mol mulki qoladi. Az olsun, ko'p bo'lsin. Endi bu mol mulkni balalarning o'tirisida, ata-onalar boshqa urug' tuqqanlarning o'tirisida qandoq ulashtirish kerak, degan qandoq taqsim qilish kerak haqida Alloh taolo bizga Qur'oni Karimda hammani ochiq belgilab bergan. O'g'il balalarning mirosi qanchalik bo'ladi, qizlarning mirosi qanchalik bo'ladi, bir tuqqanlarning mirosi qanchalik bo'ladi. Uningdan agar birisi o'lib qolib ota-onasi qolgan bo'lsa, ota-onasiga tegadigan miros qanchalik bo'ladi. Buni hammani Alloh taolo belgilab bergan. Şu belgilab bergan bo'yicha hamma odam o'zining haqqini olsa, u uningga halol bo'ladi, haq to'g'ri haqqini olgan bo'ladi. Ama lakin nurg'un insonlar bu mirosda haqsizlik qilib, ba'zilarning mirosini to'g'ri bermay, ba'zilarningini o'ziga ziyoda elib olish deganga o'xshash, yoki mirosdagi mollarni qilib qolgan ota-onasidan qolgan molni hammani oshkora qilmay, ba'zi narsani yoshirib olish deganga o'xshash har xil yo'llar orqali mirasni halol haram demasdan shundoq yeysizlar deydi. Bu yomon odat, yomon illat, insonni halokatga tashlaydigan ish. Bu ishlarni nima uchun qilisizlar? Va tuhibbunal mala hubban jamma. Chunki sizlar molni, dunyo milini nayte qattiq yaxshi ko'rasizlar. Nayte hirismanlik bilan, ochko'zlik bilan yaxshi ko'rasizlar. Shuning uchun yuqoridagi ishlarni qilasizlar. Alloh taolo
bandaning qalbiga mal mulkini yaxshi ko'radigan, do'st tutadigan bir tuyg'u, hissiyat yaratgan. Normal holatda o'zininki qo'lidagi iqtidorchiligidagi mal mulkini yaxshi ko'rish, o mal mulkdan yaxshi foydalanishga, o mal mulkni buzib chachmaslikqa, mal mulkni qadrlashga turtki bo'ldi. Buning uchun Alloh taolo bandalarga o'zininki topgan mal mulkini yaxshi saqlab, yaxshi asrab, onun qadr qimmatini bilib, onu israf qilib buzib chechiyotmasdan o'zininki kunlik turmushiga, bolavaqisining kunlik turmushiga normal holatda ishlasin. Onundan aşkınne atrofidagi yetim yesir, tul xotin, aciz, miskin, fakir, namrat degan ahvol kishilarga yordam qilib, ularning ehtiyojini qamdasin deb bergan. Bu şekilde mal dünyani yaxshi ko'rish, bu o'zining turmushini qamdash uchun ishlab pul tepish halol yo'ldan. Bu hammasi dinimizda buyurilgan ve qilishga tegishli yaxshi ish. Ammo lekin bu yerdeki Allah Teala'nın söküvatqını, Allah Teala'nın ayıplayvatqını mal dünyani haddidan ziyade yaxshi ko'rish, faqatla shu mal dunyoga berilib ketish, bunda qilish insonni halok qiladi. Qanday halok qiladi? Mal dunyoga haddidan ziyode berilib, uni qattiq yaxshi ko'rib ketgan kishini bu mal dunyo oxiratni unuttirdi. Allah Teala'ga hesap verishni unutturdu. Kıyamet günü Allah Teala'nın aldığı berip, bu dünyada tapkan pul malını qayerden taptı, qayerge hacladı deb hesap verishni unutturdu. Allah Teala'ga hesap verishni unutkan bende mal dünyanı toplaşta, mal dünya yığışta bunun halal haramga qaramaydı. Özünün hakkı, başkalarının hakkını oylamaydı. Nemeler bommusun, bay oluşunu, nemeler bommusun, pul yığışını, qayerden bommusun, meyle haramdan bulamdı, halaldan bulamdı, kişilerini aldap bulamdı, kişilerin hakkını oğlu bilip bulamdı, ya ki bulap bulamdı, qaysi şekilde buluştun kat'i nazar, fakatla pul yığış, bay oluş, aşınınla oylaydı. İkinci, bu mal dünyanı haddidan ziyade yaxshi ko'rgan kishi bu pul jug'lagan pulni hajlashga ko'zi qiymaydi. O'ziga mi hajlamaydi, balavoqlarga mi hajlamaydi, boshqa yetim yesir, kambag'al bechoralarga mi yordam qilmaydi. Shundoq yig'ib hech qanday yerga chiqim qilmay, shundoq bexillik qilib yaşaydı. Şunca milyon pulunu besip yetip yine aşında kembağaldak yalan toştak yaşap bu dünyadan ötep ölüp gidiyor. Onun malları bu dünyada kalıdı. Onunki kadrini bilmeydiğen balları kep kalıdı, o malını talışıp birbirini öldürürdü. Özge azqatmagan mal ballarına azqatmaydı. O adamga kep beşiğe kalgan nima Allah Teala'nın aldığı berip, şu malını haramdan tapkan bolsa, kişilerin hakkını yivagan bolsa, melika kişiler başkalarının hakkı erişip kalgan bolsa, şunun cezasını tartışıp kaldı. Bu insanı şundak halaketki taşlaydıgan, bu dünyadaki halaket mi, bu dünyadaki bala musibetinin mi, köpüncüsü, asaslıkı muşu mal dünyanı qattiq yaxshi ko'rganlikdan, mal dunyoga berilib ketganlikdan bo'ldi. Şuna hadislerde hubbud dunya ra'su kulli xati'ah. Mal dünyanı haddidan ziyade yaxshi ko'rish butkul yomonliklarningki beshi, butkul yomonlik ashundan kelib chiqadi degan. Yani
dünyada insanların ki birbiriga hasad qilishi, birbiriga adovat qilishi, birbiri bilan dushmanlashishi, birbirini o'ldirishi, mushundaq birbiriga tajovuz qilishi, birbirining haqlarini elib olishi, kishilarning haqqini bamay zulm qilishi deganga o'xshash ishlarninki hammasi shu mol dunyoni haddidan ziyoda yaxshi ko'rganlikdan butkul umidini barliq ishlarni shu mol dunyoga berilib ketganlikdan bo'ladi. Shunga Alloh taolo bizni bundaq yomon ishdan ogohlantirdi. Hurmatli qarindoshlarim, bu oyat-i karimalarga amal qilib qo'limizdan kelishicha halol yo'l bilan barliq kuchimiz bilan ishlashimiz kerak. Ishlab haloldan pul tepishimiz kerak. Haloldan pul topsak har qancha milyon pulimiz olib ketsami, bu islomda ayb emas. Topgan pulimizni isrof qilmasdan o'zimizning kunlik turmushimizga, balavoqlarimizning kunlik turmushiga normal holatda ishlatish, uningdan keyin bu pullarni oxiratimizni qozonish uchun, oxiratda Alloh taoloning huzuriga borganda yaxshi mangulik hayotimizning yaxshi bo'lishi uchun Alloh yo'lida chiqim qilish. Atrofimizda biladigan, bilmaydigan qo'lin qo'shni bo'lsin, boshqa shunday yetim yesirlar bo'lsa, uni izlab tepib, uning ahvolidan xabar olib, ehtiyojini qamdashga yordam qilish, miskin, tulxutun, shunday bechora turmushini qamdayolmay qolgan kishilar bo'lsa, unga yordam qilish, Qur'on o'qiydigan, boshqa talibul ilm va boshqa har xil fanda o'qiyotgan maktabda o'quvchilarning ehtiyojini qamdashga yordam qilish, undan boshqa jamiyatda insonlarga foydali bo'ladigan yo'llarga, Alloh taoloning dinini kuchlantiradigan, kishilarga Allohning dinini yetkazadigan yo'llarga sarf qilish, shunday ishlarni qilsak, onundan keyin topgan pulimiz haloldan bo'lsa, hajga yerimiz yine halalga, durust yerga bo'lsa, o'nchaqda Alloh taoloning oldiga borganda hisobimiz oson bo'ladi. Alloh taolo bu bizningki qilgan yaxshiliklarimizni birga eng az 10 mukofot beradi. Uningdan ziyodasi 700 va uningdan ziyodasi hisobsiz Alloh taolo mukofot beradi. Bu ishlarning hammasi qiyomat kunisi bizningki Allohning rahmatiga erishib jannatga kirishimizga birdan bir sabab bo'ladi. Shuning uchun ishlab tepib shundoq turmushimizni qamdiganning sirtida boshqalarga yordam qiladigan, Allohning yo'lida pul-molimizni sarf qiladigan ishlarni hargiz unutmasligimiz kerak. Pul-molni yaxshi ko'rib, o'zimizni bundoq avara qilmaslik kerak. Shuning uchun Alloh taolo bizni bu oyatda ogohlantirdi. Alloh taolo hammamizni shundoq yaxshi ishlarni qilib o'tkilni nasib qilsin. Alloh taolo hammamizning tanni salomat, ko'nglimizni xotirjam qilsin, har xil kasalliklardan saqlasin, bolalarimizga insof, tavfiq, hidoyat bersin. Alloh taolo ata-onalarimizning gunohlarini mag'firat qilsin, ularning joyini jannatda qilsin. Hammamizni qiyomat kunisi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shafaatiga nail qilsin, Qur'oni Karimning shafaatiga nail qilsin. Hammamizni qiyomat kunisi hisobimizni oson qilib jannatga kirishni nasib qilsin. Jannatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qo'shni qilsin. Jannatda Alloh taolo o'zining jamolini ko'rishga nasib qilsin. Amin. Hammalarning ushbu ulug' kuni muborak bo'lsin. Alloh amanat va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.